Kamni ichishini tashlashi uchun qanday yordam bersam bo'ladi? Tushunishim bo'yicha siz ukangizga yordam bermoqchisiz. Qachon inson ichadi? Qachonki o'zining kuchli tomonlarini tan olmasa. Agarda ukangiz ichyaptimi? Demak, u o'zining kuchli tomonlarini yaxshi sifatlarini, yaxshi fazilatlarini tan olmayapti. Doimo ukangizga uni kuchli inson ekanligini, uni yaxshi inson ekanligini, uning juda ham ko'p yaxshi xislatlari va fazilatlari borligini eslatib boring. Unga ishoning. O'ziga bo'lgan ishonchni yo'qotib qo'ygan. Uni ishonchini qaytarib berishga harakat qiling. Ya'ni uni o'zida bor xislatlari va fazilatlarini unga doim eslatib turing. O'zini tan olgan odam o'z maqsadlariga ishonadi va maqsadlari sari harakat qiladi. Shunda ichishga yoki boshqa yaxshi emas ishlar bilan shug'ullanishga vaqti bo'lmaydi.